Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan aka ukalar. Akalar, xudo xohlasa, Tojikistonga mana дробилка larimizni jo'natib beryapmiz. Bu safar дробилка larimiz 3 kilovatliklari bor. Bitta 5 kilovatliklar, 5,5, 6,5 kilovat, 4,5 assorti bo'ldi hammasi, xudo xohlasa. Har xildan qilib berdik, shunda заказ qilishganni. Xudo xohlasa, Tojikistonga дробилка larimiz ketyapti. Agar Tojikistondan klientlarimiz ham bo'lsa, bemalol telefon qilsalaring. O'sha akamiz nomerlarini beramiz. Xudo xohlasa, sifatli, hamyonbop, chiroyli narsa qilib berishaveradi akalar. Yuklash jarayoni davom etyapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layk bosib, подписка qilib qo'yasizlar, akalar. Yangiliklarni, videolar tashlab turaveramiz, akalar. Sog' bo'lasizlar.